Ko'rib turgan soatlar ham mutlaqo bepulga. Hani xuni soatlar emas bular. Olibda soatlar, bitta ko'rsating uka bularni modelini. Calvin, mana Rolex soatlar, bu soatlarni bilgan biladi. Shunday mutlaqo bepulga. Mana yoqdagi soatlarni ham ko'rsating. Bu soatlar ham bepulga, mutlaqo bepulga. Buni shartlari mana shu yerda turgan elektromobilga отметка qilib ketaman, obuna bo'lib, 1000 ta bo'lsa, mana shu elektromobilni obunachilari 1000 ta bo'lib, mana shu video ko'rib turgan videolaringni kommentariyasida kimi ko'p layk yig'sa kommentariyasi, shundan mutlaqo bepulga berib yuboramiz. 5 ta obunachimizga от души liga berib yuboramiz. Aka, yana nimalarni bonus qilib berasiz? Undan obunachilarga? tashqari, uka, obunachilarimiz uchun man o'zim nomimdan ham AirPodslar qo'shaman. Undan tashqari, uka, bizni obunachilarning ichida, misol uchun, обязательно farg'onalik yoki toshloqlik bo'lishi shart emas. O'zbekistonda 12 ta viloyatidan, farqi yo'q, доставка qilib chiqarib beraveramiz yutib olgan g'olibimizga. Atirlarimizni ham ko'rsatib bering. Mana shu yerdan Ko'rsating. atirlarimizni tanlab olishaveradi. Bu yerda atirlar полный через Dubaydan keladi. Birinchi qo'l atirlar bu yerda.